bir asosli kesitda bo'lsa HA deb dissotsiyalaymiz. H plus bilan A minus chiqadi, to'g'rimi? HA dissosiyalansa 100 dona na bo'lganda boshda zarrachalar. Ya'ni 108 marta oshgan bo'lsa zarrachalar soni keyincha bo'ladi. 108 ko'paytgan 100 bo'lib turib 180 dona zarracha bo'ladimi? Bu x donasi dissosiyalansa, x chiqsa 100 minus x qolsa, shunda 100 minus x plus x bo'lsa 180 bo'ladi. Mana keyin bular skarka esa 100 plus x 180 bo'ladidan x teng 80 chiqadi. Shunda alfani topsangizlar 80 ni 100 ga bo'lib 100% ga ko'paytiramiz. 80% bo'ladi shunda. Javob. 3-savol o'tamiz. Biror sen yozdim o'xshaydi buni. San ishlatish kerak o'zi hamma savollarni buni. Bunchalik yuqori yozmasam ham bo'ladi-ku shu savollarni. pH 11 bo'lsa, vodorod yo'llari konsentratsiyasi necha bo'ladi? Yo'q. Hozir vodorod o'zi bu pH 11 bo'lsa qanday muhit bu? Ishqoriy muhit, to'g'rimi? 7 dan katta bo'lganligi uchun. Undan uni hisoblashimiz kerak. pH ni hisoblashimiz kerak. Necha bo'ladi u? 3 bo'ladi. U ishqoriy muhit bo'lgandan keyin OH yo'llarining konsentratsiyasini topganimiz yaxshiroq. Uni usti minus 3 bo'lib 0.001 molyar chiqadi. To'g'rimi? Konsentratsiyasi. Ana keyin hajm eritmasi, ishqor eritmasining hajmi 2,5 ko'paytgan 10 usti 4 millilitr. 25,000 millilitr bo'ldi, o'g'lim. Bu ham 25 litr bo'ldi. Shundan OH yo'llarining miqdorini topsak, 25 litrni 1000 dan 1 ga ko'paytiramiz. 0.25 mol OH yo'llari chiqqan. Alfa baribir 100%. Shundan natriy OH dan 0.025 bo'lsa bu ham 0.025 bo'ladimi shunda? Natriy OH massasini topamiz shunda sarflangan. 1 gram sajjotni olamiz shunda. 6-savol o'tamiz. Konsentratsiyasi molyar 0.5 mol taqsim litr bo'lgan. Metilamin deydi, to'g'rimi? Metilamin degandan o'zi durmaydi axir uni. Metilaminda shunday bo'ladigan suv bilan ko'paytmasi bo'ladi bu. Shu dissosiyalangan vaqtida SH3 NH3 plus bilan OH minusda chiqaradi-da. Ya'ni buni SH3 NH3 OH deb yozsa bo'ladi. Metilamin bu asosli muhitga ega bo'lgan. Ya'ni aminlar qanday muhtadi? Asosli yoki ishqoriy muhit, kuchsiz ishqoriy muhitga ega bo'ladi. Darajasi alfa 0.2%. Bu degani 0.5 molyar 100% bo'lsa, shuni 0.2% dissosiyalangan. Necha bo'ladi o'g'am? 0.01 bilan 100 ga bo'lsak, 100 ga bo'lib 0.2 ga ko'paysa, yana bir 0 bo'ladi shunda. 0.2 bo'lganda 50 ga bo'lgan bo'ladikdan 100 dan 1 chiqadi. To'g'rimi? Shuning bo'ladi shunda, to'g'rimi? 1000 dan 1. Shunda 1000 dan 1 mol dissosiyalanadidan 1000 dan 1 mol bundan chiqadi, 1000 dan 1 mol bundan chiqadi. Shundan nonni topish kerak ekan, dissosiyalanish konstantasini topish kerak. Endi bu yerda qoladi-ku bu dissosiyalanmay. Shu umumiysi 0.5 bo'ldi bo'lasada, keyin 0.499 qoladi-ku. Shu qolganini olish kerak-da, dissosiyalanmay qolgandan bo'lish kerak. Ya'ni o'ng tarafdagi hosil bo'lgan yo'llarni ko'paytirib, chapa bo'lgan vaqtida 1000 ga bo'lmanglarda shuni 0.5 ga bo'lib ko'ringlar. Sababi kuchsiz elektrolitlarda shunday tiladi. Ya'ni kuchsiz elektrolitlarda kam qismi dissosiyalanadi. Kam qismi dissosiyalangandan keyin qolgan modda, dissosiyalanmay qolgan modda ham bu yetdi-ku. Qolgani 1000 ga teng deb olinadi. Masalan, bozorga bordingizlar, milliard dollar pul bor. Shundan 1 dollarni sarfladingizda qaytdingizlar. Keyin necha so'm qoldi endi senda desa, avvalgi bu pulni ozat ko'rasizlar. Masalan, 8 milliard dollar pullaringiz bo'ladigan bo'lsa, 7 milliard 999 million 999 ming 999 dollar qoldi deb o'tiringizlar, qisqasi. Shunga o'xshagan narsa, u shunday kimyodan berilgan narsa bu. Ya'ni kuchsiz elektrolitlarda
Endi dissotsiyalangan modda hisob olinmaydidan umumiysini hammasi qoldab olinadi. Foiz kam bo'lsa. Shundan hisoblanib, ko dissotsiyalanish hisoblanadi endi. Ko dissotsiyalanish uchun bu bilan buni ko'paytirib, buni qolganini bo'lasizlar-da. Buni bo'lmaysizlar. 5 ga bo'lamiz dedik. 0.5 ga. Shunda 5. 2 ko'paytgan 10^5 bo'ladi shunda. Ha. Yana bu yerda yana bir nol bor, ha? Tushundingizmi shuni? Nechanchi savolda 6mi? Shuni aytishim desam. 7-chi savol o'tamiz. Dastlabki etmani hajmi nechalim bo'lgan? Keyin suv qo'shilgandan keyin ikkinchi etmani hajmi necha bo'ldi? Nol besh litr. pH qiymati necha bo'ldi? Keyingi pH qiymati 2 bo'ldi. Vodorod yo'llarining keyingi konsentratsiyasi 10^-2 bo'lib 0.1 bo'ldi, to'g'rimi? Shundan vodorod yo'llarini molini topsak, keyingi molini topsak-da 0.5 litrni 0.1 mol taqsim litrga ko'paytirasizlar. 0.005 mol vodorod yo'llari bo'lganini, shu vodorod yo'llari o'zgarmay qoladi deb olamiz. Bilan da N1 N2 ga tenglashadi deymiz. Ya'ni dastlab ham shunday bo'lgan vodorod yo'llari. Kislotani molda bu qisqasi. Kislotani moli shunday bo'lgan, bunda ham avval ham shunday bo'lgan deb olamiz. Avvalgi molni topgandan keyin bu nega bo'lamiz? Smolyarni topamiz, H klorni. Yoki vodorod yo'llarini topsak ham shunga teng bo'ladi, dastlabkisini. 1000dan 5 ni 0.2 ga bo'lasizlar, 0.025 chiqadi. Yoki 2,5 ko'paytgan 10^-2 degan javob bu. Bu javob. Tushunarlimi? 4-chi savol, ha? Vodorod yo'llari OH yo'llariga qaraganda dedi 10^4 marta katta ekan. Endi vodorod yo'llarini OH yo'llarini ko'paytmasi 10^14 chiqadi minusdan, to'g'rimi? Shunda dedi vodorod yo'llarini tenglasak 10^-6 ko'paytirilgan OH yo'llarida bo'lsa bo'ladi-da buni. Vodorod yo'llari o'zini ham, to'g'rimi? Bundan turib. Buni topshirishimiz, buni bunga ko'paytiramizmi axir? Shunda bu teng shuna. Demak, buni o'rnini b dagi ishini qo'yib beramiz. Tushunarlimi? Shundan 10^6 OH yo'llari konsentratsiyasi ko'paytirilgan OH yo'llari konsentratsiyasi teng 10^-14. Keyin OH yo'llari konsentratsiyasining kvadrati teng 10^-20 ga. Shunda OH yo'llari konsentratsiyasini o'zi 10^-10 bo'ladi-da. Bundan ham pH 10, pH 6 chiqadi. Nima so'rag'im? Ha, umuman. Vodorod yo'llari konsentratsiyasi necha 6 bo'ladi debmiz, yoki 4 bo'ladi. Vodorod yo'llari konsentratsiyasi necha bo'lgan shunda? 10^-4 bo'lgan, to'g'rimi? OH yo'llari konsentratsiyasi necha bo'lgan? 10^-10 bo'lgan. pH kattami, pH kattami? pH katta. Shunda 3-chi nima axir? 3-chi to'g'rimi? 3-chi to'g'ri. pH 10 desa to'g'rimi? Birinchi gap bu. Yo'q, to'g'rimi? pH 10 emas-ku, pH 4 bo'ldi. Keyin ikkinchi gap bu, to'g'rimi? Vodorod yo'llari 10^-4 deganim. Shunda 2 bilan 3 deganlarni to'g'ri olasizlar. Qaysi javob ekan? Bu javobni olamiz. 7-shanba 11-savol. Alangani sariq rangga bo'yaydigan desa, alangani natriy sariq, kaliy binafshamadi. Shuni ham binafsha rang bo'ladimi? Aktiv metall kationdan kumush yoni bilan sariq cho'kma hosil qiladigan aniondan iborat tuz deydi. Kumush yoni bilan sariq cho'kma barish uchun nima bo'lishi kerak? Yodid bo'lishi kerakmi?
Gördingizmi, yangi ne boradi-ku? 9-sinfdagi sifat reaksiyasi. Jadvalda natriy bilan yodni birlashtirajak bo'lib turibdi, o'shatib. Natriy nitrit tarifini alangan sarxangan bo'yidan kation dedi. Anion esa yodni kumush bilan sifat reaksiyasini berganda sariq cho'kma bo'ladigan ionda turibdi. Gördingizmi? Natriy bilan yodni biriktirib, natriy yodid desalar, molyar massasi 150 chiqadi. Bu yerda to'g'ri javob yo'q ekan. Ya bo'lmasam fosfatda bo'lamiz ekan. Natriy fosfatda. Ko'ringlar qani shuni? Unda ham bo'lishi mumkin-ku. Natriy fosfat ham sariq cho'kmadi-da. 69 ga qo'shamiz 95 ni. Shu javobmi? Asas S javobini olaveramiz. S javobini olib qo'yinglar bunga. Nechikdir bir nima bo'lmasin. Kumush fosfatda ham sariq cho'kma deb berib qo'yadi kitobda, to'g'rimi? 8-sinfda yozib qo'yadi-da, endi yo bo'lmasa 9-ning shunasida. Fosfat ionchun sifat e'samda deb berib qo'ydi shu yerda masalan. Ina kumush sariq cho'kma. Yodnikindadan kumush sariq cho'kma. Demak, kumush yodid bo'larmidi bu xrona? Kumush fosfat ham bo'lishi mumkin deb turib, kumush natriy fosfatda bo'lamizda shunda. Tushunarlimi? S javobini olayliklar shunda. Avvalda aytgan ekanmiz. Avvalgi safarasidan chiqtir bir faqat natriy deb aytgan ekanmiz, onun uchun. S javob bo'laversin shu to'liq. Deyim bo'lmasin. Keyingi savol o'tamiz. 12-savol. Eritmada nitrat kislotaning 80 ta dissotsiyalanmagan molekulasi bo'ladi dedi. Nitrat kislota dissotsiyalansa nima chiqadi o'zi? Bu dissotsiyalanmaganlar, to'g'rimi? 80 dana. Bu necha foizi bu? Yo'q. Dissotsiyalanmaganlar 10% bu. Uchunda endi alfa necha foiz? 90%. 90% necha bo'ladi shundan buni? 10% 80 bo'lsa 90% 720 bo'ladi, to'g'rimi? Ko'proq bo'ladi. Nechta ion to'g'ri keladi dedi. Ion degan kationdan, aniondan olasizlar. Shunda 720 bo'ladimi? Umumiy necha bo'ladi shunda? 1440 dana ion to'g'ri keladi deb olasizlar. Shunda qaysi javob? Bu javobni olamiz ekan. 12-savol ko'rdingizmi? 16-savol. Bu degani masalan endi nima bo'lishi mumkin-ku? Mis SO4 ya yo'q. U 2 ekan bu yer. Nodir OH2 masalan, kalsiy OH2 bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Shunga o'xshagan narsadan bu. Marganiz, endi bu oltin gurt bu. Z4 dedi. Z degan ko'pincha kislot bo'lib turibdi bu yerda. Nima bo'ldirib turibdi shunda Y. Prosta HO deb yozilgan-da bu. HO deb yozilganda tushunasizlar. XSZ4 plus marganiz YZ2. YZ degani qisqasi OH bu. Tushundingizmi? Biz bir dona topishimiz kerak shunda X topishimiz kerak. HO da qisqasi. HO da bu. Tushunarlimi? H bo'lsa to'g'ri keladimi axir? Endi bu Y O bo'ladi-mi bu? Mana shunday. Shunda X YZ nomermentda hisoblanadi, X va Z dedim. X va Z desa, shunda Z bizlar kislotli konik, to'g'rimi? Kislot bilan birga javob, ikkinchi javobda kislotni qo'ysangiz-da, A bilan bu javob chiqib ketib, S bilan D qiladimi? Endi keyingi X element uchun ikki xil variant bor. Masalan, mis SO4 bilan bariy SO4 dan qaysi biri cho'kmaydi? Buni cho'kma deb qo'ydik, to'g'rimi? Bariyniki cho'kmamoqi, o'zi sulfat uchun bariy cho'kma bo'ladi, to'g'rimi? Mis sulfatasi iridium bo'ladi. Demak, bariy bo'ladi ekan birisi. Demak, X elementi deganimiz bariy bo'ladi ekan, Y elementi vodorod bo'ladi ekan, Z elementi esa kislot bo'ladi ekan shunda. X bilan Z desa shunda bariy bilan kislotni olasizlar. Javobi S.
uning dissotsiyatsiya hosil bo'ladigan anionlarning ekvivalent monomassalar yig'indisi degan, ha? Anionlar bir valentli anion va ikki valentli. Bu izolyatsiya krappasidan bo'lib, buni ekvivalenti HXO4 nikincha bo'lib 1 plus x plus 64 ni bo'lamiz 1 ga, to'g'rimi? Shunda 65 plus x bo'ldi. Berginiki bo'lsa x plus 64 ni bo'lamiz 2 ga, shunda 0,5 x plus shundan ham yig'indisi 65 plus x ga qo'shamiz 0,5 x plus 32 ni. Shuni yig'indisini chavotda qo'ydik, 240 bo'ladi deb qo'ydik, to'g'rimi? 1,5 x plus 97 teng 240 bo'lsa 1,5 x teng 140 x topsak shunda bo'lgan raqam 1,5 ancha bo'ladi ekan. 8 bo'lib qoldi yig'indisi. Ozgina nariroq o'tibdi bu. X degani uni nasi? Molyar massasi 55 chiqmaydi, ha? Tarkibga kislota bilan kislotani ham qo'shish kerak ekanda. Kislotani o'zini ham ekvivalenti va uning da qo'ydik-ku. Kislotani ekvivalenti va uni hosil bo'lgan anionlarning ekvivalenti. 2 plus x plus 64 taqsim 2. Shunda 66 plus x bo'lib 2 bo'lib 66 plus x taqsim 2 bo'lib 33 plus 0,5 x bo'ldi. Bera shunday ham qo'shamiz. 0,5 x plus 33 ni teng 240 desalar shunda. Shunda 1x 1,5 2x bo'ldi. 2x 98 130 bo'ldi. Shunda 110 chiqadi ekanda. X topsazda 55 chiqadi shunda. Demak, marganis bo'lgan. Qaysi kislotabi H2 marganis O4 degani manganat kislota degan. Manganat kislotani chiqqan anionlar hosil qiladi. Gidromanganat bilan manganat anionlar hosil qiladi. Shu manganat kislotaniki, gidromanganat ioniki va manganat ionlarining uchisining yig'indisi ekvivalentlari 240 bo'lgan. 19-savol. Ikki xil tuz dedi va mol miqdordagi sulfat kislota eritmasi aytilganda cho'kma gaz chiqdi. Oxirgi eritmada faqat vodorod bilan sulfat var mavjud. Dastlabki aralashmani tuzdan toping dedi. Barcha yo'llar turlicha desa ham qaysi javobni chiqarsa bo'ladi shudan. Endi bu S javobda borku magniy sulfit bilan kalsiy sulfitda hamma yo'llari bir xil har xil bo'lmadi uni. Sulfit bo'lib qoldimi? Shuning uchun chiqaverasizlar. Keyin cho'kma gaz ajralgan desa, mis sulfata qo'shsangizlar, sulfat kislota D javobda nima chiqmaydi? Reaksiya bo'lmaydi unda qisqasi. Bergi bu E javobdan bariy sulfata qo'shsangizlar ham reaksiya bo'lmaydi unda. Bariy sulfatda o'zi cho'kma ko'payadi, to'g'rimi? Shuning uchun bariy sulfit bilan stronsiy karbonatni olasizlar. Bariy bilan stronsiy shuning elementlar bular bir noda joylashgan, gruppada joylashgan. Biz bilamiz noni bariy sulfatning cho'kma ekanligini. Stronsiy sulfatdan nima bo'ladi shunda? Cho'kma vodda bo'lsa, sabab bir gruppada joylashganlar xossasi o'xshash bo'ladi. Bariy sulfat suv SO2. Bu cho'kma, bu gaz olib chiqib ketadi, bu suvni. Bu stronsiy sulfat SO2, to'g'ri. Stronsiy sulfat suv SO2 chiqadi, mana. Qisqasi shunday. Shu javobni olamiz. Tushunarlimi? Qaysi javoblarni chiqardik shu yerda? Ko'rgan bo'lsangiz. 21-savol. Ikki asosli kislota H2A dissotsiyalanganda H+ bilan HA- hosil qiladi. Birinchi bosqich. Bundan qoladi amali. 100 dan olsangizlar bundan nechasi dissotsiyalanadi? 80% bo'lsa 80 dissotsiyalanib 20 qoladi, to'g'rimi? Bundan ham 80 chiqadi shundan. Keyin HA- ikkinchi bosqichda dissotsiyalansa H+ bilan A2- chiqadidan HA- qoladi. Bu 80 donasini 25% deydi nishatgan. Dissotsiyalangan, to'g'rimi? 80 donasini. Nechasi bo'ladi shunda? 20 dissotsiyalanadi. Nechasi qoladi? 60 qoladi. Bundan 20 bo'ladi. Keyin vodorod yo'llarini topganlaringizda
sonini molini desizlarmi, sonini desizlarmi? Sonini topaveramiz. 82 ni ko'rsak necha bo'ladi shunda? 100 chiqadi. Keyin HA ni topganlaringizda, HA minus topganlaringizda bu yerda 80 ni bu 60 ni qo'shmaysizlar-da. O'zi 80 ni boradi deb bera oldik, to'g'rimi? Ikkala shuni. Shuni 27 dan chasiz qoldi. 60 ta bo'lasizlar-da, qolganini olasizlar. Keyin A2 minuslarni 20 da bo'lasizlar. Keyin H2 ni so'ramagan o'zi. Shu uchisini so'ragan H plus, HA minus, A2 minuslarni nisbatlari 20 ga bo'lsak 5-3-1 nisbatda bo'ladi. Bu javob. Beritildi. Shunda x m plus 3 dana va m dana y o4 3 minus bo'ladi, to'g'rimi? Shuni 2,5 mol bo'lsa, o'zi shu moddadan shu 100% bo'lsa, necha foiz hisoblanadi? 80% mi? Necha chiqadi shunda hisoblanganlari? 2 mol hisoblanadi bundan. O'zi 2,5 molmadi. Necha mol qoldi shunda? 0,5 mol qoldi hisoblanadi. Keyin iyonlarni molini topib olamiz. 48 u 16 10 üstü 23 ni 6,100'dan 2 10 üstü 23'e bölemiz. Çıkart 8 mol çıkart, doğru mu? Disoslangan mol 2 mol, lekin beri chiqqan yo'lda 8 mol. O'zi 1 moldan necha chiqib turibdi? 3 plus m bo'lib turibdi, to'g'rimi? Shunda 3 plus m'imizdan 1 da 4 bo'lishi kerak, to'g'rimi? Shunda 3 plus m ni qiymati 4 bo'lgan bo'lsa, m ni topsangizda 1 chiqadi. D javobni olamiz. Yigirma 25-chi savolda kalsiy xlorid disosiyalanadi. 2 plus 2 xlor minus chiqadi, to'g'rimi? Kalsiy xlorid qoldi men ham. Necha molda boshlangan boshында. Kalsiy xlorid bu tushganni va chiqqanni farq ko'rdi. Necha yon tushgan pasa bir narsa tushgan, to'g'rimi? Shuni bo'ladi. Kalsiy xlorid reaksiyada sarflanganligi uchun, ya'ni disosiyalanganligi uchun kamayadi. Boshdan ichida tutdi kalsiy xlorid 10 bo'lib turibdi, to'g'rimi? Keyin 2 dan oshgani bormi? Yuqori oshgan. Yozib qo'yinglar, eng pastdagiga kalsiy xlorid desalar, pastga tushib ketgani borku, pastda turganlik, imbeda turganligini. Pastda ishor. Kalsiy xlorid. Pastda dedim. Kalsiy xlorid, Eng yuqorida turganda xlor deymiz. Xlor minus. O'rtada turganda kalsiy 2 plus. Kalsiy 2 plus, ya'ni oshganlardan ular. Qaysi biri shunda xlor necha ekan shunda? 16 bo'lib ekan, bu necha bo'ladi? 8 bo'ladi. Bu disosiyalangan necha bo'ladi shunda? 8 chiqadi. Nechasi qolgan disosiyalanmay? Ikkisi qolgan. Shunda alfani topsak necha etamiz? 8 ni 10 ga bo'lib 100% ga ko'paytiramiz. 80%. Tushundingizmi? Keyingi savol o'tamiz. 30-savol. Hx disosiyalanganda h plus bilan x minus chiqqan bo'lsa, hx qolgan yana. Hx ni dastlabki miqdorini topib olamiz. 2 ni 0 ga ko'paytiramiz. 1,4 mol bo'lganda boshda. Keyin Avogadro sonidan 2 marta ko'p bo'ldi dedi. Avvalgi sondan qaraganda 2 marta emas. Avvalgi sondan 1,4 bo'lsa 208 bo'lib ketmadi. Avogadro sonidan bo'lsa 2 mol bo'ldi deganda, hosil bo'lgan zarrachalar. Buni a desak, bundan a bilan a chiqqan bo'lsa, bu 1,4 minus a qolgan. 1,4 minus a ga a ni va yana a ni qo'shsak 2 bo'lgan keyin. Sari ketadigan 1,4 plus a teng 2 bo'lib a teng 0,6 chiqadi shundan. Keyin alfani topgan vaqtimizda hx ni alfasini 0,6 ni 1,4 ga bo'lamiz. Shunda u ham 3 taqsim 7 chiqadi. Javob. 32-savol. Bariy gidroksid molini topib olamiz. 34,2 ni 171 ga bo'lasizlar. 0,2 mol bo'ladi.
bariy gidroksiddan OH yo'llarini topamiz. Bu 0,2 bo'lsa 0,4 mol chiqadi, to'g'rimi? Mana keyin eritma 40 litr bo'ldi ko'tdikmi? Bu 40 litr suv soldik-ku. 40 litrli boshqada solsangiz, shuni ichine 34 gram degan bir chiqib ekan bu. Shuncha gram bordi. Shuncha gramni qo'shsak, hajmdan oshib toshib ketmaydi-ku, to'g'rimi? O'zgarmadda bo'lasizlar shunda. Eritmaning hajmini ichida bo'lamiz shunda. 40 litrda bo'lasizlar. Shunda smolyar OH yo'llarini topsak nechik bo'ladi? 0,4 molni OH yo'llarini bo'lasizlar 40 ga. 100 dan 1 molyar chiqadimi shunda? Shundan pOH ni topganlaringizda 10 üstü -2 dan minus logaritm chiqarish hozir. Bunda 2 chiqadi. pH topsangiz shunda 2 bo'ladi, 12 bo'ladi-da. Nima so'rab qo'yibdi? 32-savolda pOH teng 2 da bo'lsa D javob bo'ladi shunda. 36-savol. Bariy gidroksid bilan bariy xlorid saqlanayotganlar dedi. Elementary eritmada xlorid bilan bariy yo'llarini so'rab berib ko'tdan keyin bariy 2+ bilan 2OH minus bo'ladi. Bunda bariy 2+ bilan 2 xlor minus bo'ladi. Bu 0,1 mol bo'lsa, bu 100 dan 5 bo'ladimi? Umumiy mol 0,075 bo'lsa, shunda bu 0,025 bo'ladimi? Bu ham 0,025 chiqadi-da, bu 0,100 dan 5 chiqadi shundan. pH ni toping degani, shunda endi bu 0,100 dan 5 bo'ladimi? OH yo'llarining miqdori eritmaning hajmi qancha? 50 ml. U ham 0,100 dan 5 litr. OH yo'llarining miqdori 0,100 dan 5 mol. Shundan turib smolyarni topib olamiz OH yo'llarini. 100 dan 5 molni 100 dan 5 litr bo'lsangiz 1 molyar chiqadi-da. 1 degani 10-chi darajasi, 0-chi darajasi pOH topganlaringizda minus logaritm 10 üstü 0 dan 0 chiqadi. Shuni pH necha bo'ldi shunda? 14 chiqadi. D javobni olamiz. 39 ga joy qolmabdi. 39 deb yozilishir. Kuchsiz kislota bo'lsa, H X desangiz, H plus bilan X minus chiqsa, bu E bo'lsa, o'zi 0,1 molyar bo'lsa, pH qiymati 3 degan no degani vodorod yo'llari necha bo'ladi? 10 üstü -3 bo'ladimi? 0,1000 bo'ladi, to'g'rimi? Bu 1000 dan 1 inan vodorod yo'llari chiqqanda o'zi boshdan necha bo'lgan H2 0,1 molyar bo'lgan. Nechasi dissotsiyalangan shunda? 1000 dan 1 ise dissotsiyalangan. Alfani topsak 1000 dan 1 ni 0,1 ga bo'lib 100% ga ko'paytirasizlar 1% chiqadi. B javob. Shuningizdan yozgan savollaringizni ishladik.